Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli muxlislar, assalomu alaykum yana bir bor. Biz sizlar bilan yana restoran O'zbekcha, xudo xolasa kunda kunora sizlarning kayfiyatlaringizni ko'taraylik deb, sizlarning ko'nglingizni olaylik deb yangi videoroliklarni kanalga joylab boryapmiz. Xudo xolasa bugungi taomimiz grechka osh qilamiz, uy bob, ro'zg'or bob, restoran bob, kafe bob. Xullas professionalski, nima desam bo'ladi. Populyarni hamma yoqqa ketaveradi xudo xolasa. Tak, bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Yangi muxlislar albatta obuna bo'lib qo'ysalaring, yangi bizni ko'rayotgan muxlislarga yana like, qo'shimcha like bosib qo'ysalaring, keyingi videoroliklarimiz chiqib boradi. Bizga yordam bo'ladi. Tak, bizga kerak bo'ladi. Yarim kilo kurini file, bir dona pomidor, pomidor kattaligi uchun yarim nok qo'ydik. Tak, bir dona chesnok, bir dona krasniy peres, bir dona luk, 4 dona morkovka, 1 kilo grechka, 3 dona kartoshka. Hozir qozonimiz qizidi, yog' qilib qo'ysak, piyozni nima qilamiz? Yer. Yo'q, grechka sal ko'proq yedi. Tak, 1 kilo grechkaga qidada 300-350 yog' qo'ydik. Bu qizida hozir tak. Nima desam bo'ladi sizlarga qo'shimcha. Tak, grechka osh, kartoshka qo'shishimiz sababi kartoshkaning kraxmali grechka bilan zo'r reaksiya kirishadi, mazali aromatli bo'ladi. Bodri-bodri bo'ladi. Tak, birinchi piyozni to'g'rilab to'tiradi. Nimaga tashlab qo'ysak? Gəlsə zələs xəbər tutan. Yaxşı, hazırsız xəbər tutsaq, keyin kurinli filə çox qovmasınız kerak. Səbəbi bu göçməz, xülas juda yumşaq. Yumşaqlığı üçün yağımız sürülüncə Ha, o'zi qizishga yaqinlashib qoldi. Qani, chesnokni ham salonga beramiz. Chesnokni ham salonga. Qadrli muxlislar, videoroliklarni sinchiklab kuzatib boringlar. Qaysidir joyda sizlarning oila bobdir, ro'zg'ori bobdir. Krasniy peresni yog'imiz qizayaptimi o'tiram? Yog' qizayapti. Qizayapti. Endi bizda elektr plitada cha sekinroq. Ha, to'g'risini aytganroq yaxshi. Gaz emas. Agar gaz yoki qozon bo'lganda bilardik. Xudo xolasa tez kunlarda inshaalloh harakat qilamiz. Prirodaga chiqqani. Qani o'tira. Salonga. Так, морковканы как обычный. Бунақасы көрсәләнә булады яки бу тарафтан көрсәләнә булады. Бу тарафка ордык, чтобы не куйганда ликләмәслек өчен. Ketdi davomi. Botrani bu kimni nimasan bo'ladi? Kommentariyadagi ovqatlar qachon qilishni boshlaymiz? Harakat qilamiz, qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz kommentariyada ovqatlar qilishga. Albatta, kommentariyada ovqatlardan qidiramiz. Qadrli muxlislar, sizlarni nima desam bo'ladi? Albatta, sizlarga ham aytgan narsalaring, aytgan ovqatlaring albatta tayyorlab kanalga joylaymiz. Albatta joylaymiz. Hozir shu o'zimizga kerakligan ovqatligi uchun bir yo'la shu kanalga joylab ketyapmiz. Harakat qilyapmiz har bitta tayyorlayotgan ovqatimizni YouTube kanalimizga joylashimizga. Kuzatishda davom etamiz, qadrli muxlislar. Yog'imiz qizishga kirmoqda. Qadrli muxlislar, grechka osh ham juda populyarni. Hamma joyga mazali zo'r, nima desam bo'ladi.
mehmonzimonga ham juda konkret, juda mazali. O'zbizda bilsalaring juda rasa populyarni. Albatta shu videorolikimizni ko'rib, albatta uyda tayyorlanglar. Nima desam bo'ladi? Bir grechka osham o'ziga yarasha yaxshi xususiyatga ega. Oshqozonga ham yumshoq. Oshqozonga yumshoq. Kerakli vitaminlari juda ko'p. Yo'q, biz qizni botiradi adashmasam, bo'l, sekin boshlaveradi do'stim, nima desam? Bo'laveradi. Qani? Botir qodirib. Tayyor. Piyoz tashlasak? Piyozni zalatsiz pisvet qilamiz. Qadrdonlarimiz go'sh. Piyoz zalatsiz pisvet bo'ldi. Kurini filaymiz. Aralashtiramiz. Chunki ashu yoqqa tegan joyi asosiy qovurib olish kerak. Chunki plita bizni quvvati pastligi uchun agar qozonda bo'lsa, boshqa narsa, boshqa sistema u. Botrali bu g'oya keldi. Sher teshdi. Sher hozir. İki dünya borligi rostdurmidom rostdurmidom. Bul tomon aldoqchi derlar, ul tomon rostdurmidom. Buni hayot derlar sinovchi o'zicha bo'lgan emas. Har ishimga bor javob hijjon qocha olgan emas. Restoran O'zbekcha. Qani tuzimiz Bobur Qodirov. Bu da jin bo'lib qolyapsan, bormi? Men achchiq chiqyapman. Yaxshi. Nima usussan, nima bo'ldi? Ha? Dadini? Qonim och. Mana hozir grechka pishadi. Yaxshi. Yaxshi qo'rib o'ramiz. O'tiradi. Mana xamirimizdan kelyapti o'rta. Так, kartoshkani to'g'rab oldik, kub yiqilib. Achchisi bizdan chiqdi, kub yiqilib. И bir kilo grechka. И bular biz tushuntirib bordik. Hozir qo'rilgandan keyin asta sekinlik bilan o'g'ishlarni birishni boshlaymiz. Bu kurinni go'shtlik uchun jiddi qattiq qovurish shart emas, chunki o'zini so'ki chiqib ketib qoladi. Markovkani sirata shoramiz. Tomatni achchisidan chiqardi, qayta bir qoshiq tomat qo'shamiz. Sabzidan keyin. Qadrli muxlislar, do'st yorlar. Borlaringa shukr, sizlar bor, bizning kanal yuryapti. Sizlarsiz bizning kanalimizda hech kim bo'lmaydi. So'zini, sabzini 5 minut, 6 minut qovurib yordik. So'zi deb o'rganib qolgan Botir, kulmang, yo'q. To'g'risini. Sabzi. So'zi deyladi o'zi. Endi nima qilaman? Hadi. Sal kelishtiribroq gapirish kerak. Bo'laveradi. Yaxshi mana. Mana. Так, qovurilyapti. Так, endi sirasi. Mana berdik. 2 minut ushaylik, tamashto bir-biriga kiysin, undan keyin 3 minut 4 minut oralatib ovushlab beraveramiz qolgan ovushlar. Oxir kartoshkani bersak, kartoshkani qovurib, ozgina suvni qo'yamiz, keyin grechkani yuvib tayyorlab qo'yamiz. Qaynatib tayyor bo'lguncha bir 15 minut, 20 minut yaxshi qaynaydi. Undan keyin grechkani bosib, kak osh singari ayrim joylarda boshqa-boshqa xolos. Mana 4 minut, 5 minut qovurdik. Do'stim, kommentariy bir qator aytib qo'ydik, hali noto'g'ri bo'lmasin. Noto'g'ri bo'lmasin. Так. Kommentariy. Bahodir Qodirov tikini berdik. Ha. Bobo Murod Qodirov tikini berdik Chebulagida. Chebul aytgan ancha kulma. Ana shu ketaman-da nima qilmoq emaslar. Botirani kulmasdan. Так, maytda bir qator yaxshi kayfiyat, noni ko'p narsalarimiz turibdi, xafa bo'lmaysizlar. Albatta qilib beramiz. Так.
yaxshi kayfiyat norin qilishimizni so'rab qo'ygan. Tak, Sobir Fayzlo, salatlar. Tak, Shavkat aka, Mamat Yusupov, Qo'qon pati. Xalim Aliyev, Oybek aka, Akramov so'rab qo'yganlar. Mana Rahmatov, Bahodir, salatlar, sindoshimiz, eng yaqin do'stimiz. Begzod Yusupov, Uyg'ur Lamon. Begzod aka bizgina shovurmasini qilib berganmiz, Uyg'ur Lamonni qo'yganda bo'lqa qilib berishimiz kerak shuni. Так, Murodil Karimov bedana so'nsa, hech qanday bedanani ham qilmaydi do'stim. Chiroyli qilib beraylik, xudo xolasa mana ro'zadan ham chiqdik, inshaalloh. Qidaysiz bo'laveradi. Так, Matkarim Nazbek siltama i Xolmatov Otabek do'stimiz ham siltama so'rab qolgan. 3 kishi siltama so'ragan. Xudo xolasa siltamani albatta joylaymiz. Так, dalsi. Mo'minov Ahror Avtriski biror narsa tayyorlab beringlar, professionalizm to'g'risida yoki zavtrak yoki obed yoki ujin. Albatta tayyorlaymiz. Mo'minov Ahror do'stimiz tayyorlaymiz. Birinchi, ikkinchi salati bilan bo'ladi. Ha, albatta tayyorlaymiz. Так, Abdukarim Burxonjon akamiz ko'za sho'rva. Burxon akamiz yaxshi insonlar. Bir yil, ikki yil oldin birga to'planib ko'za sho'rvani ichgani bo'lardik. O'shuning uchun ham mendan ko'za sho'rvani so'rayapti. Xudo xolasa Burxonjon aka albatta sizga tayyorlaymiz bratan. Kanalimiz o'zicha davom etib turadi. Так, dalsi. Samiraxon kekis, yumshoqona kekis so'ragan. Samiraxon singlimiz, xudo xolasa sizga tayyorlab beramiz. Pechimizda kulma. Pechimizda kichik nuqsoni borligi uchun haligi vipichkalarda cho'tki olib bora olmaydi-da. O'shuning uchun imkonni qilamiz, ishxonada tayyorlab kanalga joylashamiz, xudo xolasa. Qadrdonlarimiz, ko'ringlar, mana obvezatni kommentariya albatta bo'ladi, asta-sekinlik. Bag'da o'zimizning menyu, bag'da sizlarda muxlislarda menyusi, bag'da orqasida bizning menyu. Xudo xolasa albatta tayyorlab kanalga joylaymiz. Xudo xolasa Alloh hamma bizni yuzimiz yorug' qilsin. Yiqilganlar oyoqqa tursin. Alloh hammani omadini bersin. Так, Botir Qodirov qovurildi. Ko'p gapirib olmadimmi? Yo'q, kartoshkani berib, chaylantirib suvni qo'yamiz do'stlar. Yo'q, yoqmayotgan bo'lsa ayting bo'ldi. Qarang, qara. Yo'q, Samiraxon zakasini qilib berish kerak. Samiraxon zakasini qilib bermasak bu juda cho'zilib ketdi. Так, 5 minut, 6 minut qovuramiz, keyin suvni quyib past olovda qaynatamiz. Bo'ldi mana. Botir Qodirov. Suv quyib olib qo'ysa qaynab turadi. Bundan keyingi roligimiz borda, shunga harakat qilyapmiz xudo xolasa. Qadrli muxlislarni ko'ngini olamiz deb tunu kun xizmatdamiz. Karantinga qadar, karantindan keyin ham xudo xolasa 2 kunda bir, 3 kunda bir video roliklar kanalga joylashga xudo xolasa harakat qilamiz. Так. Suv choz, yana quydik yana. Qaynashni hisoblayman men. Bo'ldi do'stlar. Tuz solganmiz. Tuz yaxshigina solganmiz. Qaynagandan keyin tuzni ko'raveramiz. Bo'ldi, botiradi. Nima qilasiz do'stim? Bu qaynab tayyor bo'lgunga qadar do'stim. Bundan keyingi video roligimiz borda, xamirimiz ham ko'p chiqdi xudo xolasa. Mana 3 kilodagi chakka qilib xamir qilib qo'yganmiz. Gijdanon qilyapsiz xudo xolasa. Tez kunda ertaga yoki indinga bu video roligimiz kanalda bo'ladi xudo xolasa. Kanalni kuzatishda davom etamiz. Botiradi. Mana. Yerda 25 minutcha yaxshi qaynadi. Past olovda. Endi tayini ko'tarib, grechka berishni boshlaymiz mana. Grechkani yuvib oldik. Tuzini ham keltirib oldik. Tuzini keltirib oldik. Sal yog'i ko'proq edi grechka. Kuyuchga qaraganda. Suvga zira sovurganmiz, ozgina. Suvga nima desam bo'ladi? Grechkani keyin damlayotgandan oldin sovurgani yaxshiroq suvga, chunki zirani ham o'zining kerakli aromati bor. Bo'ldi mana. 5 minut qaynatiladi. Parga ozgina par beramiz, sababi grechka o'ziga suv emish kerak. Grechka hech qachon yutilmaydi, grechka oshga qilinayotganda. Hech qachon yutib bo'lmaydi. Так, ozgina parladik. O. Mana uji grechka ana qancha ishdi. Sekin ochilishni boshladi. Ochilishni boshladi endi. Shu aylantirib aylantirib. Turadi shu holatda endi. Mana grechkalarimiz. Так, 5 minutdan 3 marta parladik. 5 minutdan 3 marta parladik. Ko'rasizlar, grechka ishib zo'r holatiga keldi uji. Bo'ldi, damlash paytiga keldi. Hozir bu damlanayotganda zira solmaymiz, qadrdonlar.
Neçim ki dandan adamdı bu? Bir 20-25 dakika uzoraq tursa ham ishlasa qilmaydi. Çünkü qancha o'ziga bu par emsa, grechka shuncha ochilib, shuncha ishadi. Esdan chiqmasin mana qancha par yeb tursa, shuncha grechka o'ziga olib ishadi. Osmondan olib gaplayotganimiz yo'q, qadrli muxlislar, ustozlarimizdan bilganlarimiz, o'rganganlarimizni shu kanalga joylab boryapsiz, xudo xolasa. Bo'ldi, botir hali. Tak. 20 daqiqaga, 20-22 daqiqaga solamiz uje. Solamiz, bu tayin o'chirib qo'ysak. Geçimin tepkince. Kadirli muhlisler, kadirli abunacılar. Bizni yangi ko'rayotgan muhlisler albatta obuna bo'lish istan chiqmasin, xudo xolasa. Video roliklarimiz gidete 53'te 54'te bo'ldi orqada. Yangi ko'rayotgan muhlisler albatta boshidan boshlab ko'rib kelsalaring, keyingi videolar yana ham tushunarliroq bo'ladi. Sababi testali, xamirli ovqatlarimiz bir-biriga rosa chambarchas bog'liq, kadirli muhlisler. Ikkinchidan har bitta ovqatimizni adenni raskladkasi bor, texnologik kartasi bor. Bir-biridan juda farq qiladi. Kanalni kuzatishda davom etamiz, qadrli muxlislar. 20 daqiqa, 22 daqiqadan keyin kirish qoshini solib sizlarga ko'rsatamiz jarayonni. Tak, qadrdonlar, oradan 25 daqiqa o'tdi. Kirish qoshdi, bu tayyor bo'ldi. Mana kirish qoshimiz. Qadrli muxlislar, tomosha qilinglar, albatta uyda tayyorlanglar. Ko'rasizlar, grechka rasa ishdi mana. Qaranglar mana. Rasa holatida. Ko'proq qildik-da, qaranglar, bizning qozonimiz kichkinaligi uchun. Chiroyli qilib solib ko'rsatamiz. Bo'ldi, oz solib beramiz. Botiram maytlardan ko'rsatib tushuntirib qo'ydik. Hurmatli qadrdonlarimizga. Qadrdonlar, bizda nonimiz bor, o'zimizga non pishiryapmiz, chiroyli qilib gijda non pishiryapmiz, damashni mazali zo'r to'yimli. Tak. Botiradi. Mana grechka oshimiz. Mana bir qatta qozonni ko'rsatib qo'yindi, ko'rsatdingizmi? Agar mol go'shti, qo'y go'shti qilinadigan bo'lsa, grechkani rangi qororoqligi uchun go'sht ham qorayib ketadi. Oshda bu narsa bilinmaydi. O'shuning uchun shu indeykani go'shti, tovuq go'shtida pishirsalaring oppoq blistyashiy, shu appetitni bo'lib turadi. Mana xuddi mana ko'ringlar-da, qadrdonlar. Sog' bo'lyapman. Yorib tashabsiz. Ha, botiram yaqindan olib bersam bo'ladi. Mazali zo'r. Bizda grechka yumshoqligi uchun bunga ham xuddi shu yumshoq go'sht tanlanishi kerak. Nimaga shu kurinni oqroq bo'ladi, yaxshi chiroyli turadi. Razdachada ham, uyda ham qayta bo'lsa qat nazar. Misol aytaylik, mol go'shti bo'lsa yoki qo'y go'shti bo'lsa, bu 3-4 soatdan keyin qorayishi bor-da go'shti, xunuk ko'rinadi. A bu kurinni go'shti oppoq. Kartoshkalarga o'xshab bir-biriga blistyashib turadi. Qadrdonlarim, kanalni kuzatishda davom etamiz. Abizatni like boshi esdan chiqmasin, obuna bo'lmaganlar podpisasidan bostirib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yinglar. Restoran O'zbekcha. Sizlar bilan xudo xohlasin inshaalloh kunda kunora yangi videoroliklarimizni ko'rishib turamiz. Albatta like boshi esdan chiqmasin, qadrdonlar. Rahmat kattakon.